O'zbekiston MMA Federatsiyasi Amir Temur Fight Night Championship 23-turnirida turibmiz. Raislarim, bugun ikkita главный бой ga jangchilarimizga 1000 dollardan qo'yib qo'yganman. Chiroyli jang ko'rsatishadi degan umiddaman. O'zbek боец larini qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Siz esa like bosing, qani jangni ko'ramiz. Qizil burchak, Asadbek. Taqdirlash uchun taklif etamiz Raisboy. Боец! Молодец! Zo'r. Enasiga bonus. Cho'las, красавчик. Молодец. Zo'r. Oxirgi jang, agar shu bola g'alaba qozonsa, oxirgi 1000 dollar. Давай. Sirdaryo viloyati, Guliston obloni. G'alaba bilan, родной im. Zo'r. Amir Temur Gap yo'q. Fighting Promotion Bonusiz. Bitta bag'rimga bosing. 12 million 500. Rahmat. Zo'r bo'ldi g'alaba. Достойный. Muborak bo'lsin. Gap yo'q.